Alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar ham mexanika коробка Cobalt reklama qilib beraman. Kinda Blues'da 2023 yilda ishlab chiqarilgan mexanika коробка. Metan gazlari bor. Mashinani краска si elde krel kapotunda bor. To'rt yumshoq balonlar toza, motorlarni kulish demagan hech yerine. 2023, 87 ming kilometr yurib turibdi mashina. Salon holatini linoleum, чехол, полик ajoyiblarini ishlayib turibdi, monitorlari bor. Mana yurgan kilometr 87 ming yurgan. Chiroyli bo'lib buzilib turibdi mashina. Bahosi 132 million bo'lish bahosi, do'stlar. 132 million bo'lsa bitadi. Bir 30-32 millionlar bilan avtokredit ham chiqarib beramiz. Hamma расход ichida. Oylik to'lovlari 3,5 millionlardan keladi. Emirobod avto savdoda bo'ladi mashinamiz galereyasi.